Merhabalar canoblar, Conor McGregor men bilan. Birinchi bo'lib xush kelibsan qaytib. Nimalarni his qilyapsan va jangni oldin nima demoqchisan? Ruxsat berma uni boshga kiygan sassiqlatasini. Joy, hech qachon ruxsat berma uni kiyish uchun. Mana meni qaytganim yaxshi. Mana ko'rasizlar do'stlarim, u qaytdi. Qirol o'z uyida. Kattakon rahmat Conor, omad senga. Ertangi jangda ko'rishguncha. Qarshingizda Conor McGregor. Xonimlar va janoblar, mana chempion bilan birgaman. Habib, ertangi kechga bo'ladigan Conorga qarshi jangingdan oldin sen nima demoqchisan? Birinchi bo'lib alhamdulillah demoqchiman. Xudo menga hammasini berdi. Alhamdulillah. Bilaman bularni. Hammasi alhamdulillah so'zini yomon ko'radi. Alhamdulillah. Degan jangda sizlarning boyni, ya'ni Conorni ezib tashlayman, yanchib tashlayman. Men hammalariga rahmat aytmoqchiman. Rahmat va Irlandiyadagi do'stlarga ham rahmat aytmoqchiman. Butun dunyo bo'ylab hammalarga rahmat. Chunki sizlar sababli bu jang bo'lyapti. Ertangi bo'ladigan jangda inshaalloh va o'sha gap. Rahmat senga Habib, omad. Xonimlar, janoblar, jahon chempioni Habib.